Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, akalar. Bugun hafta kuniga yakshanba, 2026-yil 26 aprel. Biz video syomkalarimizni o'zimiz xonadonimizdan olib boryapmiz, akalar. Birinchi partiyamizga, akalar, mana bu ekizak, mana ikkita bolasi qo'chqor, tishi 6 tish. Tishi 6 tish, bo'ylari 85 plyus, xudo xohlasa, akalar, 85 chiqaveradi. Mana bunisi bo'g'oz, akalar, mana bitta bo'g'ozi bor. Uchta yakka bolali, bitta ekizagi bor, akalar, mana. Qo'ylarimiz ko'ringan, mana, mana buni bolasi urg'ochi, akalar. Qo'zi mana. Xo'p, mana buniki ham qo'chqor, akalar, mana yonma-yon turibdi o'zi, ona bolalar. Mana. Mana bu ham ona bola, qo'chqor bolasi. И onalari bo'g'oz, mana shu ikkalasi, akalar, 100% bo'g'oz. Qo'chqordan chiqqan qo'ylarimiz. Xo'p, bo'ylari 85 plyus chiqadi, akalar. Xo'p, akalar, mana ekizakni ko'rsatamiz. Ekizak o'zi. Qo'chqor bolalar. Ikkalasi ham qo'chqor, 6 tish qo'yimiz. Xo'p, narxi, akalar, buni 12 million so'mga. Toshkentga doğru доставка si ichida, akalar. Mana idishlari ham o'ta go'zal, dumba yormalari ham, bolalari ikkalasi ham qo'chqor, akalar, mana. Mana onasiga ham e'tibor berasizlar ekan. Narxi 12 million so'm, akalar. Xo'p, mana bu mana ona bolalar, yakka bolali bular. Mana mana shu qo'yimiz ham naq bo'g'oz, akalar, mana bolasi qo'chqor buni ham. Mana, akalar. Dumba razrezlarga ham e'tibor berasizlar. O'ta ham go'zal, akalar. Xo'p, bularni bir joyga narxini bir joyga bo'ladigan bo'lsa, akalar, bo'g'ozi ham ichida ketadigan bo'lsa, 11 million 500 ming so'mdan ketaveradi. Yakkalabga kelishadigan joyi bor, akalar. Mana buni o'zini olaman desalaring, boshqa narx bo'ladi, akalar. Bo'g'ozni o'zi bo'lsa boshqa narx. Mana mana bu qo'chqor bolali, onasi bo'g'oz plyus, akalar, mana. Xo'p, mana bo'g'oz o'zi отдельный so'raganlarga отдельный narx bo'ladi, akalar. Bir joyga bo'lsa 11 million 500 ming so'mdan kelishadigan joyi bor, akalar. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqa chiqaverasizlar, akalar. Ikkinchi partiyamizga bundan ham go'zallari chiqadi, akalar. Ikkinchi partiyaga, akalar, mana bunaqa qo'ylarni o'ta ham go'zallaridan bir oilasidan keldi, akalar. Bu qo'yimiz 4 tish. Mana bu orqada ketayotgan, mana bunisi qo'zi hali. Shu qo'yni bu birinchi bolasi, akalar. Yonidagi ikkinchi bolasi. Mana bunisi qo'chqor, buni bolasi, qo'zi hali, akalar. Mana buniki sovliq, akalar. Bir oila qo'yimiz, o'ta ham go'zal, yeb ichishlari juda ham joyida. Bo'ylari 85 plyus chiqadi, akalar. Xo'p, bir joyga narxi, akalar, 10,5 million so'mdan Toshkentga doğru доставка si ichida. Qolgan joylar kelishadigan joyi bor, akalar. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat aloqadamiz, akalar.